Har birimiz xonadonimizni toza saqlashga urinamiz. Katta yu kichikning bu yo'ldagi harakati oila farovonligini ta'minlaydi albatta. Aslida bir maqsad yo'lidagi birlashuv nafaqat oila, balki butun mahalla obodligiga hissa qo'shadi. Bugun har bir ko'chada, har bir mahallada, boringki har bir oilada ana shu o'zgarishlarga guvoh bo'lishimiz mumkin. Biz ayni paytda turgan Xiva tumanidagi Parchanxos mahallasida ham aynan mana shunday vaziyatga guvoh bo'lasiz. Bu yerda istiqomat qilayotgan 2300 dan ortiq aholi, umuman olganda 653 ta xonadonda ham bugun yaxshi o'zgarishlar bor. Kimgadir ishchan, yana kimgadir tadbirli inson deb ta'rif berilsa, Parchanxosliklar uchun bu nisbatning hammasi juda o'rinli. Chunki har bir qarich yerdan samarali foydalanishning hadisini olgan eldoshlarimiz qishin yozin foydali mehnat qilib, el dasturxoniga ko'kat va sabzavot mahsulotlarini yetkazishadi. Hatto bu ish qo'ni-qo'shnidan, yaqin qarindoshlardan o'rgangan holda keng qamrovda davom ettirilmoqda. Bu mahallaning aholisining asosiy qiziqishi ham, iqtisodiy daromadi ham aynan yer bilan bog'lanadi. Har bir qarich yerdan unumli foydalanish orqali o'ziga xos bir iqtisodiy daromadga ega bo'lishyapti deb ayta olamiz. Asosan shu ko'chat yetishtirish bilan shug'ullanadi. Ya'ni pomidor, bodring va boshqa turdagi sabzavot, meva nomalarini, ko'chatlarini yetishtirishadi. Har bir xonadonga girsangiz, bu yerda tabiiyki tomorqalarda, issiqxonalarda guvoh bo'lasiz. Va albatta, asosiy mehnat faoliyati shunga qaratilgan-a? Ha, albatta. Bugun mana yashil makon, yashillik haqida gapiryapmiz. Umumiy loyiha amalga oshirilyapti. Bu jarayonda Parchanxosliklarning bir o'ziga yarasha bir nafi, foydasi yoki yordami qanchalik? Mahallamizga 4000 tup daraxt ko'chatlari ittik. Va jarayon yana davom etyapti? Ha, albatta. Har bir mahallada xonadon oldi bo'lsin, tomorqa yerlari bo'lsin, hatto mana shu ariq yo'laklariga e'tibor qaratayotganmiz, o'ziga xos bir yashil manzaraga guvoh bo'lyapmiz. Bu nafaqat atrof muhit bir tozaligi uchun, musaffoligi uchun xizmat qilsa, o'ziga yarasha bir ekologik vaziyatni barqarorlashtirishga ham yo'naltirilganda. Bugun mahalla iqtisodini yaxshilash borasida ham shaxsan prezidentimiz yo'l qo'ygan tashabbuslarga to'xtalar ekanmiz. Har bir mahallaning o'zi bir faol islohotlar maydoniga aylanishi, mahalla raisining o'zi bir faol tashabbuskor islohotchi bo'lishi kerakligi ko'zda tutilganda, bu jarayonda mahalla raisiga qanchalik yordamchi bo'la olyapsizlar? Har bir oila tadbirkorlik dasturi asosida 41 ta mahallamizdagi fuqarolarga imtiyozli kreditlar berdik. Ulardan 30 tasi qishloq xo'jaligi yo'nalishi asosida tashkil. Ulardan 15 tasi fuqaromiz tomorqa yerlariga imtiyozli kredit asosida issiqxonalar qurishdi va ulardan hozirda samarali daromad ko'rishyapti. Demak, bu jarayonni bugun siz bilan birgalikda kuzatish imkoniga egamiz. Ha, albatta ko'rsata olamiz. Undan tashqari biz maqtanib ham ko'rsata olamiz bu narsalarni. Demak, yutuqlar bor. Yutuqlar bor, albatta. Kuzatamiz. Bir qarashda ko'zni quvnatadigan yashil manzara, ammo buning ham mashaqqatli tomonlari bor. Yana ham aniqroq aytganda qishdan bahorgacha bo'lgan mehnat jarayoni bu. 330 kvadrat metr yer maydonidagi mana shu harakatning o'zidan 30 million sof daromad olish mumkin ekan. Bodring ko'chati, krupnika ko'chatlari, bolgarskiy ko'chatlari, baqlajon ko'chatlari yetishtirib berib turibman. Men o'zim qilib turgan ishimdan faxrlanaman. Halol mehnatdan rizq ro'zini ko'paytirishga chaqiraman. Mehnatning rohati bor deyishadi-da? Aslida rohat, mashaqqat ham bor, rohat ham bor. Mehnat qilgan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Mana shu bitta urug'ning ham masalan yashikka sepiladi. Keyin mana bu yerga olib pekrobka qilinadi. Undan ko'chataman. Unga dorini o'z vaqtida berish kerak, suvni o'z vaqtida berish kerak. O'zingizni xohlagancha nihol bo'lib yashang. Hammasi mehnatga borib taqaladi deyapsiz-da, bari uni rohatini ko'rish esa boshqacha fayz bag'ishlaydi. Qolaversa daromadni qo'lga kiritgandan keyin yana ishtiyoq ham ortadi. Necha yil oldin boshlangandi bu ishtiyoq sizda? 12 yil bo'ldi. Pomidor nihollaridan 5000 yashik pomidor ko'chati, 10000 yashik baqlajon ko'chati, 10000 yashik bolgarskiy ko'chati, 10000 tuvak kultnay ko'chati, 20000 tuvak bodring ko'chati, hammasi bo'lib jami 120000 dona ko'chat tayyorladik. Mehnat qilish foydali, ammo daromad topish ham kishi uchun manfaatli ish. Tomorqa yeriga kichik hajmda issiqxona qurib, ko'chat yetishtirishni qiziqish ortidan boshlagan yurtdoshimiz bugun taniqli tadbirkor ayol. Uning mehnatlari e'tiborsiz qoldirilmagan. Oldiniga mana kichik hajmdagi yer maydonidan foydalangan bo'lsangiz, bugun mana katta hajmdagi katta ishlarga ham qo'l urgansiz-da. Bu ishlarni yanada bir kengaytirish niyatlaringiz ham bor menimcha. Birinchi yili 200 metr kvadratni. Ana keyinchalik 400 metr kvadrat. Yine mana 10 yildan keyin qo'shimcha tomorqam 1200 metr kvadratga o'zgartirdim. Kelgusi yil gidroponik usulga o'tib,
onun neticesini sınav görmekçiman. Küçüne kayırdı aldınız mı? Sizge küç verdi. İşine katta yetiriş için. Menge şu prezidentimizin kadırlap durganı, halkımını kadırlap durganı küç başladı. Sonradan samarali faydalanış aynıksa yerden değilik. Anıqrağı etken de samarali faydalanış bu nafakat aile uç iqtisadi daromad. Manbayı sanaladı belki. Farzandlarını ham halol mehnatga o'rgatish uchun asos bo'la oladi. Bugün farzandlaringiz qanchalik yoningizda sizga suyanch, yordamchi bo'lishyap? Katta farzandim ham shu otaning izindan borib, mana shu ishni boshladi buyurina. Kichik farzandim yana yonimizda la, shu bizani ko'rsatgan ishimizdan, izimizdan boryatirlar yana. O'tgan yil daromadingiz qancha bo'lgan? Bu yil qanchani mo'ljallayapsiz? O'tgan yil daromadim 90 million. Bu yil 150 millionni ko'zlab turibman. Aslında bu mahallada ko'chat yetishtirishni Olaberganovlar oilasidan o'rganmagan kishi juda kam. Oilaning 30 yildan ortiq tajribasi issiqxonadan foyda olish, tomorqa yeridan samarali foydalanishdagi amaliy ishlarning o'zi alohida bir mavzu. Oila a'zolari manzarali va mevali daraxt ko'chatlari yetishtirishdan tashqari gulchilikka ham mehr qo'yishgan. Ayollar baribir gulga qiziqamiz-da, xonadonimiz fayzli, chiroyli ko'rinsin deymiz. Hatto bog'imizga ham turli xil gullarni ekamiz. Ayniqsa bu yerda gul parvarishida sizning hissangiz boshqacha bo'lsa kerak. Albatta. Bu gullarni bizlar o'zlarimiz yetishtiramiz. Yana kerak bo'lsa tashkilotlarga buyurtma qilsalar tarqatamiz. Aholi bandligini ta'minlab turibmiz. 5-6 qizimiz ishlaydi. Shu yanvar, dekabrlardan to iyun, iyullargacha bizda ish topiladi. Shularga baholi qudrat ko'mak berib, o'z roziyallarini aylantirib o'tiribdilar. Ochiqni aytganda bu issiqxona biz uchun ham qadrli bo'lib qoladi. Har gal tasvirga olish ishlariga kelar ekanmiz, bahor mavsumida yangiliklarga ko'zimiz tushadi. Bu yil ham mana gul turlari ancha ko'payib qolgan-a. Bular qayerlardan olib kelindi? Qanday parvarish qilinyapti endi? Ularni parvarishi har xil. Har gul har xil parvarish talab qiladi. Birisi issiq sevar, birisi soyada saqlaymiz. Mana bular gullari chiroyli bo'lgani uchun, ochilishi uchun quyoshga qaratib qo'yamiz. Hindistondan aldirganmiz. Bu noyob ko'chat bo'lib, juda chiroyli. U mavsumi qishun yozin bir din gul berib turadi. Shundan chiroy berib turadi. Yerlarimiz turetski. Bularni ham ayrimlarini o'zlarimiz yetishtiramiz. Issiqxonada nafaqat daraxt va gul ko'chatlari, urug'lari, balki sitrus mevalar ko'chatlari ham ekilgan. Ular allaqachon hosilga kirgan. Mahallaning o'sish nuqtasi sifatida qayd etilgan issiqxonada gul va daraxt ko'chat yetishtirish tajribasini qo'ni-qo'shnilarga, ishsiz aholi vakillariga o'rgatgan oila a'zolari bu ishidan yiliga 70-80 million so'm sof daromad olishadi. Mahallada istiqomat qiluvchi aholining 70%ida ana shunday yaxshi ko'rsatkich va doimiy daromadga ega bo'lish imkoni bor. Imtiyozli kredit olib, mana teplitsani tashkil qildik. Pomidor ko'chatlarini har xillaridan, badrin ko'chatlari, gül ko'chatlarini yetishtirish bilan shug'ullanamiz. Daromadlarimiz yomon emas. Demak, hozir bu ko'chat yetishtirish bilan bu yerda ish to'xtab qolmaydi. Keyingi ishlar nimaga bog'lanadi? Keyingi ishlar o'zini, masalan, ko'chatni yetishtirib qo'yib, dalaga ekib, ulardan hosillarini ham olamiz, hosillarini ham sotamiz ular. Kuzga qarab kuzgi badrin ekamiz. Pomidor yetishtirish mumkin. Klubni yetishtirishni mo'ljallayapmiz, etagiga keladi. Ana bu yil tajriba qilib mana shu yerda qilib qo'yibmiz. Dehqonchilik bilan kun ko'rib, shuni orqasidan yana joylar soldik. To'ylar qilib turibmiz. Nevaralar o'qib turibdi, ko'pchiligi. Shu dehqonchilikning orqasidan yashayapmiz. Bugun ishsizlik muammosiga yechim topish, aholini foydali daromadli ishga yo'naltirishda aynan bu mahallada amalga oshirilayotgan ishlarni namuna sifatida ko'rsatish mumkin. Mehnat qilib, uning rohatini ko'rayotgan parchonxosliklar orzu-havaslarini ish rejasi bilan bog'lab, shu zaylda hayot kechirmoqdalar.